Dua kılın, Allah'a yalanın, Allah'tan sorun diye maslahat verdiler. Şu günden itibaren Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her günü Allah Hakk Azze ve Celle'ye dua kılar ve şu kadar Allah'tan buyruk kütüp hissi samaya yüzlenip Osmon'a karab ham koyardılar ki kaçan şu buyruk gelerken de. 16 ay şu halatı türdüler. Kullardan bir günü Medine'nin çekkesindeki Ummu Başar degen bir ayolunu hanedanına Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam ziyaretke vardılar. Onun üyü aldı da küçükken yine bir mescid kurulgen idi. Bana şu mescidke namaz okuyana çıktılar. Namaz okuyatken payetlerde birden Cebrail Aleyhisselam vahiy ap geldiler. Namazda turgan halatlarda buyruğu ap geldi. Estaizu billah. Favalli vecahike şetral mescidil haram. Yüzünüzünü mescidil haramge yani Kabe'ye kara burin dedi. Demek ki kabile özgerdi. Peygamberimiz Aleyhisselam namazda turgan halatlarda namazını büzmezden şunu da burulup kabilerini özgertirgen halatta namazını devam ettirdiler. Hazır mana şu mescid asli kalmagan bolsa da lekin hazır geçe bu mescidin oranı var. Bir de mescid kurulgen onu mescidul kabileteyn iki kabilelik mescid deyip atıydılar. Umra ve hacge bargen yurttaşlarımız uşbu mescidul kabileteyni ziyaret kıladılar. Şu kundan kabile özgerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret kılgenlerden 16 ay ötüp bizning kıblemiz yine Kabatullah'a kayttı. İbrahim Halilullah davri dek ve hazırge kadar namaz okur ekemiz mana şu kıblemizge karab namaz okuyemiz. Unge karab yüzlenemiz, uyerge karab dua kılemiz. Ve bizning halkımızın, hususen Özbekistan halkımızın acib bir urufları, adetleri var ki taksinge layıqdır. Minlab minlab kilometre uzağda bölgen Baytullah'ını bizni xalqimiz hurmat qilganchalik hurmat qilinganini boshqa yurtda ko'rmadik. Ba'zan hatto o'zi namoz o'qimasa ham, hattoki o'zi uncha aytaylik diniy ilmdan boxabar bo'lmasa ham, uyimizga biror bir mehmon kelib qolsa, joy solishlikda qiblaga oyog'i bo'lib qolishligini ehtiyotini qiladi. Yosh bolalarimiz ham qiblaga oyog'ini uzatishlikdan o'zini saqlaydi. Bu ham bir odob. O'sha asrlardan beri qiblaga bo'lgan hurmat bizning yurtimizda saqlanib qoldi. Hatto buni arablar o'zlari ham lol qolib maqtashadi. Chunki ba'zan o'sha Haram Sharifga hajga borganimizda ba'zi insonlarni bemalol Ka'baga oyoqlarini uzatib o'tirishlari yoki umuman mana shunaqa holatlar biz uchun g'ayritabiiy ko'rinadi. Ammo bizning xalqimiz esa Ka'batullohga nisbatan nihoyat darajada muhabbati, nihoyat darajada e'tibori kuchlik. Bu ham bizning yurtimizda eng oddiy sanalgan sunnatlar, mustahablar, odoblarning hammasi saqlanib mujassam bo'lib turishligidir. Bu xizmatda albatta bizning ustozlar, o'tmuş ulamolarimizning katta xizmatlari bor. Bizning yurtimizda hozirga kelayotgan kelajak avlodimizni ham turli bid'at va xurofatlarga berilib ketishlik va beodobona harakatlardan ehtiyotini qilmoqimiz kerak. Ka'batullohga bo'lgan muhabbatimiz saqlanmoqligi kerak. Chunki bu bizning qiblamizdir. Chunki bu bizni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning Jabroil amin alayhisalomdan maslahatlashib Allohga nola qilib duo qilganlaridan keyin namoz o'qiyotgan paytda o'zgarib bizga qibla qilib berilgan Ka'bamizdir. Ilohim hammalarimizni mana shu Ka'batulloh atrofida namoz o'qishlik, Masjidul Qiblatayinga borib, mana shu joyda qibla o'zgargan ekan deb salovat va salomlar aytishlikni Alloh barchamizga nasib qilsin. Mana shu yili juda tarixiy voqealar bo'ldi azizlar. Ayni shu yili, demak o'sha qibla o'zgargan yilida Sha'bon oyida Ramazon ro'zasi bizga farz bo'ldi. Shu yildan ro'za tutishlik bizga buyurilindi. Shu yili zakot bizga buyurilindi. Demak hijratdan 1 yil 6 oy, taqriban 2 yil o'tishligi juda katta bir faizlik, hikmatlik biz uchun ajib bir hukmlar, zakot yoki bo'lmasa roza va boshqa ibodatlarimizni bizga buyurilgan kunlari bo'ldi. Alloh azza va jalla mana shu yillardan beri musulmonlarni ushbu Allohning hukmiga amal qildirib kelinar ekan, bundan keyin ham bardavom bo'lishligini nasib aylasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin va salatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Allohning marhamati bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarini qisman muxtasar o'rganishimizni davom etamiz. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Madinada 1-chi hijriy yillarda qiblaning o'zgarishiga guvoh bo'ldik. Ramazon ro'zasining farz bo'lganligi hamda zakotni farz bo'lganligi ham mana shu 1-chi va 2-chi hijriy sanalar orasida bo'lganligiga biz siz azizlar bilan guvoh bo'lib turibmiz. Lekin azizlar, mana shu yillarda, xususan 1-sananing oxiri, 2-hijriy sananing boshlarida
juda ham katta bir tarixiy voqea bo'lgan. Bu voqeani biz bir oz eslab o'tmasak adolatsizlik qilgan bo'lamiz. Chunki bu tarixda juda ham mashhur voqea bu Badr jangi hisoblanadi. Nimasi bilan bu Badr e'tiborlik? Mana kitoblarda, tarixlarda o'qiydigan bo'lsak, Badrda ishtirok etgan sahobalar alohida ehtirom qilinadi. Sahobalarning ba'zi birlarini tarixiy siyratlari o'rganilganda falonchi sahoba bu Badr ishtirokchisi degan nom bilan alohida bir e'tirof qilinadi. Sababi bu Badr jangi nafaqatgina aytaylik bu yerda bir moliyaviy, bir iqtisodiy tomondan balki ma'naviy, diniy nuqtai nazardan juda ahamiyatli. Chunki ayni mana shu jangga farishtalar birgalikda jang qilganligini Qur'oni Karimda ham Alloh o'zi bayon qiladi. Bu Badr farishtalar bilan birgalikda, Jabroil alayhissalom, Isrofil alayhissalom, Mikoil alayhissalom birgalikda bo'lgan jang hisoblanadi. Bu uning boshlanishi demak 2 hijriy sanada 17 Ramazon kunida bo'lib o'tgan bu voqea. Bu azizlar Badr juda ham keng voqea. Biz buni har bir nuqtasiga to'xtalib o'tishlikka vaqtimiz ham yetmaydi, fursatimiz ham yetmaydi. Qolaversa, ba'zi bir joylarini hammasini alohida aytib o'tishlikni biz maqsadga muvofiq deb topmadik. Chunki biz tarixiy voqealarni qisman o'rganyapmiz xolos. Agar buni har biriga qanday bo'lgan, nechtasi qayerda ishtirok etgan, qaysi qo'mondon kim bilan kim urushgan, bu narsalarga to'xtalib o'tirsak juda ham vaqtimiz ko'p bo'lar ekan. Albatta bu narsani hozir kitoblarda tarjimalari chiqqan va boshqa alohida Badr haqidagi aytilgan mavizalarda bu haqida tafsilan to'xtalib o'tishlik mumkin bo'ladi inshaalloh. Ammo biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa azizlar, aslida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam urush qilish niyatda bo'lmagan. Balki Abu Sufyon boshchiligidagi karvon Shomga ketib, qaytib kelayotganda mana shu karvonni yo'lini to'sishlikka qaror qilingan edi. Chunki o'sha karvondan o'tkizib yuborilsa juda katta boylik mushriklar qo'liga tushadigan bo'lsa, ular o'shini hammasini musulmonlar zarariga ishlatishlik niyatida edilar. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularning karvonini to'sib, urushni oldini olish maqsadida yo'lga chiqqan edilar. Biror bir jangda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam azizlar o'zlari bosqinchilik ma'nosida yoki biror bir yo'l to'sarlik ma'nosida qilmaganlar. Hammasini tagida albatta Alloh haqqazza va jallaning topshirig'i qolaversa yurtini, xalqini, ummatini ozodligi, tinchligi, osoyishtaligi uchun qilingan harakatlardi. Abu Sufyon Shomdan qaytib kelayotganida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir qancha ansoriy sahobalarini birgalikda olib, ular bilan birga uning yo'lini to'sishlikni niyat qilib chiqdilar. Shoshilishda bo'lganligi uchun deyarli 310 dan ziyod, ba'zilar 319, 313 har xil aytadilar. 310 dan ziyodroq musulmonlar bilan birga chiqdilar. Ularda faqatgina 2 otlari va 70 ta tuyalari bordi xolos. Juda unaqa katta qurollanmagan, katta bir tayyorlanmagan holatda chiqib keldilar. Shu mahal bu yoqda Abu Sufyon Shomdan qaytib kelyatib xabar topdiki, yo'llariga Muhammad alayhisolatu vasallam sahobalar chiqib uni karvonini olib qolar ekan. Ko'p avvalgi keltirilgan zararlarni evaziga mana shu jarima sifatida olib qolinar ekan degan xabarlar kelgandan keyin Abu Sufyon qo'rqib ketdi va qo'rqib ketib tezda Zamzam ibn Amr degan bir kishini yollab, unga qo'llariga ijara pullarini berib, tezlik bilan Makkaga borib, Makkaliklarga Muhammad sallallohu alayhi vasallam ularni karvonini to'sib olib qo'ymoqchi, kimga molini achig'i, kimga dunyoni keragi bo'lsa chiqsin yordamga degan da'vatni qildi. Zamzam ibn Amr baqirib, dotifg'on qilib kirib bordi. Tuyasini burni kesilgan, quloqlari kesilgan, qoni oqib turgan, o'zini ko'ylaklari yirtilgan holatda baqirib kirdi. Odatda juda dahshatli xabarni aytmoqchi bo'lsa, mana shu holatda kirishardi bular. Buni ko'rgan makkaliklar juda ham katta bir dahshatli urush olovi yonganini bilishardi. Atayillatdan mana shu holatda Abu Sufyon kirgizib bordi. Buni ko'rgan Abu Jahl bir pasda butun Makkadagi kofirlarni, mushriklarni to'plab Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qarshi urushga da'vat qildi. Aslida bu yerda hech qanday urushish niyati yo'q edi, lekin o'zingiz bilganingizdek Abu Jahl doimo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga azor berish, u zot bilan urushish niyatida yurardi. Bu Abu Sufyonning chaqirig'i unga ayni muddao bo'ldi. Hammalarini chaqirdilar, faqatgina Abu Lahab bu urushda qatnasha olmadi, chunki u kasal edi. Lekin qarang, kasalman, men uzrim bor demadi-da, balki u As ibn Hishom degan bir kishi bilan dunyoviy muomalasi bor edi. As ibn Hishomni Abu Lahabdan qarzi bor edi.
Abu Lahab çakırıp karzini ber degen talabı koygan idi. Hazır karzımı bir olmayman dedi. Eğer onday bolsa karzini üzüşlikini yolunu korsatama manı onlumge cenge çıkasan dedi. Na ilaç kalgan As ibn Hişam Abu Lahab örnege ularge koşulup kettiler. Oşunda ular minden artık asker topladılar. 200'den artık atları barıdı. Oşun mahaldegi hama zamanasının en yakşı kuralları bilen kurallengen halatta Abu Cahal, Utbalar, Kuupçilik cemlenip yolga atlandılar. Oların maksatı demek Müslümanlarını tarmar kılıçlik. Ana bundanki Medine'ye ham barıp uruş kılıçlik edin. Hatta o'zining askarlarini ruhlantirish ma'nosida oldilariga kanizaklarini, joriyalarini qo'yib, ularni qo'llariga doira childirmalarini, do'mbaralarini berib, ularni qo'llab-quvvatlaydigan qo'shiqlarni aytkizdirib yo'lga chiqib bordilar. Bu tomondan esa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bemalol kelib, ularni yo'lini to'sib, nari karvonni olish maqsadida kelyatuvdi, lekin bundan Abu Sufyon xabardor bo'lib, Abu Sufyon yo'lini o'zgartirib, dengiz yoqalab karvonini o'tkazib yubordi. Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallam va sahobalarga Abu Sufyonning karvoni to'g'ri kelmadi. Shundan Abu Sufyon bildiki, endi kelayotgan Makka mushriklarini askarlarini hojati yo'q, chunki asosiy maqsad karvonni ehtiyot qilish edi. Demak, karvon ketgandan keyin endi ular qaytib ketsa bo'laveradi deb orqasidan elchi yuborib, endi qaytib ketinglar, karvon sog'omon o'tib ketdi, urushni endi ahamiyati yo'q, hojati yo'q degan xabarni aytdi. Lekin Abu Jahl qattiq turib oldiki, bizga karvonda umuman e'tibori yo'q, balki biz hozir o'sha Badr degan maydongacha boramiz. U yerda 3 kun aroq ichib maishat qilamiz. Boshqa qabilalar bizni g'ururimizni, martligimizni ko'rib bo'lmaguncha biz bu yo'ldan qaytmaymiz deb hammani yo'ldan ozdirdi. Juda ko'pchilik kelib Abu Jahlga qaytaylik, bu maqsadsiz urush bo'ladi deganiga ham quloq solmadi, chunki u badbaxtning asosiy maqsadi Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bilan urushish edi. U zotga azor berish edi. Shuning uchun u kallarni zavqlantirib, hatto ichida ba'zi bir avval musulmonlarning qo'lida yaralanib yoki halok bo'lganlar bo'lsa, o'shalarni jigarlarini, qarindoshlarini o'rtaga tushirtirib, urush o'chog'ini, urush olovini Abu Jahl jadallashtirib yubordi. Hech kim hech narsa deya olmay qoldi. Va ular asta-sekin Badrga qarab kela boshladi. Badr bu demak Madinadan 150 chaqirim uzoqligidagi bir maydon bo'lib, mana shu maydondan kesishib, shu yerda jang qiladigan bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Ravho degan joyga yetib kelganida karvonni o'tib ketganligidan xabardor bo'ldilar va qaytib ketishlikni o'ylab turganida ikkinchi bir xabar, dahshatli bir xabar keldiki, Makka mushriklari mingdan ziyod askarlari bilan, mana shuncha otlari bilan, shuncha qurol aslahalar bilan qurollangan holda Madina tomon kelyapti degan xabar kelgandan keyin endi orada iymonda, vatanda, yurtni, oilani himoya qilishlikdek büyük bir sharaflik, bir vazifa yuklanib qoldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hayron bo'lib nima qilishini bilmadilar. Va sahobai kiromlardan maslahat so'radilar. Nima deysizlar? Mana karvon o'tib ketibdi. Nima qilaylik? Biz tomonga esa mana shuncha ziyoda askarlar kelyapti ekan dedilar. Ba'zi birlari: "Ya Rasululloh, axir biz tayyorlanmasdan shu karvon uchungina chiqib kelavdik-ku. Ozginagina askar bilan qurolimiz ham oz, mana 70 ta tuyamiz va 2 ta otimiz, hech narsamiz yo'q. Qanday bo'larkin?" degan gaplarni aytdilar. Lekin aksarlari o'rnidan turib, "Ya Rasululloh alayhi vasallam, nima desalar o'shini qabul qilamiz. Alloh buyurganiga biz tayyormiz. Vatanimizni, yurtimizni, oilamizni, shonimizni himoya, sizni himoya qilishlik uchun jonimiz bilan kurashishlikka tayyormiz. Qaysi yo'lga bo'lsa boshlang, biz o'sha yo'ldan yuramiz" deb aytdilar. Rasululloh 3 bora o'rtaga maslahat tashadilar. Uchalasida ham turib gapirdilar, lekin o'sha uchala gapirganlarida ham hammalari muhojirlar edi, ya'ni makkaliklar edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qayta-qayta savol berayotgani sababi u kelgan sahobalarning 300 ning ichida 200 dan ziyoda ansoriylar edi. Ularda ham bir taklifini kutdilar. Buni fahmlagan Sa'd ibn Mu'oz al-Ansoriy o'rinlardan turib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, biz o'zlariga bay'at qilganmiz. Jonimiz va molimiz bilan sizni himoya qilishlikka va'da berganmiz. O'zlari nimani ravo ko'rsalar shuni qilamiz. Dengizga kir desangiz, dengizga kiramiz. Olovga kir desangiz, olovga kiramiz. Lekin siz uchun jonimizni berishga tayyormiz. Nimani Alloh sizga buyursa shuni qiling" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yuzlari shunday nur oshon bo'lib yorishib ketdiki, bu javoblardan sahobalarning sadoqatidan, taqvosidan, muhabbatidan xursand bo'lib ketdi.
Ularga qarab Alloh menga bildirdiki, bu jangda biz g'alaba qilamiz dedilar. Keyin bir oz yurganlardan keyin bular yo'lga chiqdilar. Yo'lda qiyinchiliklar bilan borishib, oxiri Badr maydoniga yetib keldilarda payg'ambarimiz alayhisalom mana shu joyga tushinglar deb hammani bir joyga tushirishga amr qildilar. Qubob ibn Munzir degan bir sahoba kelib, uzr so'rab aytdilarki, "Ota-onam sizga fido bo'lsin, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Mana shu joyga tushishlikni sizga Alloh buyurdimi yoki o'z ixtiyoringiz bilan qilyapsizmi?" dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Alloh menga bu to'g'risida vahiy tushirganini yo'q, balki men o'z ixtiyorim bilan qilyapman" deganida, "Ruxsat bersangiz, unda bu ishimiz xato bo'lyapti ekan. Biz ovvarroqqa yurelikki, quduqlar biz tomonda bo'lsin. Toki quduqlar suv manbasidir. Ertaga suvsizlikdan qiynalib qolamiz, shuning uchun quduqlar biz tomonda bo'lsin. Hamma boshqa quduqlarga tosh solib bekitaylikda, bitta quduqni biz tomonimizga egallab, o'sha joyga bir chuqur qazib, nariga quduqdan ham olib to'ldirib olaylikki, bizda suv zaxiramiz bo'lsin. Chunki hali oldimizda nima gap, nima so'z, nima janglar bilmaymiz-ku" dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hubob ibn Munzirning gaplarini ma'qullab, mana shu joyga yurdilar. Bu joyda ham juda bir nozik masala turibdiki, qarang, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam dunyoviy ishlarda o'zini mutaxassislarini maslahatini olganlarda, bu yerda shuning uchun ham haligi sahobamiz ham sizga vahiy tushmadimi bu haqida? Agar vahiy tushsa, bu demak Allohning buyrug'i, bunga hech narsaning iloji yo'q. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari mutaxassis bo'lmaganliklari uchun, jang mutaxassisi, ya'ni askarlik mutaxassisligini ustasi bo'lgan mana bu sahobani gapini qildilar. Bu ham bizga ta'lim bo'ladi. Ba'zi sohalarda har bir narsani o'zini egasi, o'zini mutaxassisi qilmoqligi kerak. Biz esa ayniqsa diniy ulamolar o'zimizni diniy, ma'rifiy, ma'naviy yo'nalishimizda tushuntirish ishlarimizni, xizmatlarimizni olib borsak, ammo boshqa sohalarda o'zini egalari albatta buni qoyilmaqom qilib qilishliklariga imkon berishimiz va bular bilan dunyoviy ishlarda o'z holiga qo'yib, ularga yordam berib, ularga duo qilib turishimiz kerak. Mana shu voqealar tarixda mana Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ushbu qilgan ko'rsatmalari biz uchun ta'lim bo'ldi. Birdan suvsizlik bo'lib qoldi. Ba'zi birlari uxlab turganlardan keyin g'usl qilish to'g'ri kelib qoldi. Tahoratga suv yo'q, ichgani hayron bo'lib turdilar. Birdan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning duolarining barakoti bilan osmondan yomg'ir yog'ib, hamma joy suvga, ariqlar suvga to'lib, sahobalar g'usl va tahoratlarni qilib, ichgani meshlarigacha suvni yomg'irdagi eng pokiza shirin suvlarni olishlik imkoniyatini berdi. Bir go'zal bir holatni Alloh ularga hosil qilib berdi. Badrga kelib joylanib, xuddi Hubob aytgandek o'sha quduqlarni egallab, bu yerga suvlarni qilib, hammalari mana shu joyga tushgandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ikkita asir olib kelishdi sahobalar, ya'ni o'sha makkaliklar tomonidan ularni suvchisi ekan. Ularni olib kelgandan keyin sahobalar avval uni, "Sen ularni askarisan" dedilar. Ular, "Men Abu Sufyonda askar emasman, men hech narsani bilmayman" deganiga qaramay, sahobalar bir oz kishini qiynagan bo'ldilar. Shu payt payg'ambarimiz alayhisalom namoz o'qiyotdilar. Namozini tugatib, ularga qarab aytdilarki, "Bu rost gapirsa uryapsizlar, yolg'on gapirsa ishonyapsizlar" dedi. "Bu haqiqatda Abu Sufyonda ichida yo'q, bu to'g'ri aytyapti bular" dedi. So'ngra ular, "Siz kimsiz" dedi. "Biz suvchilarimiz" dedi. "Qurayshda kofirlarda qancha askari bor" dedi. Ular aytdiki, "Biz bilmaymiz. Ular mana bu tepalik orqasiga joylanganini bilamiz, lekin qancha askari borligini bilmaymiz" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom, "Qancha tuya so'yib ovqat qilinyapti" dedi. "9 ta, ba'zan 10 ta" deydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Demak, ular 1000 ga yaqin ekan, 900 dan 1000 ga yaqin ekan" deb o'zlari chamalab bilib oldilar. Ammo bir oz ko'ngillari g'ashlandi, chunki 300 nafar askar, ozginagina tuyasi bor, 2 tagina oti bor, juda qiyin holat. Ular esa 1000 ta, ularda ziyod hamma narsasi bor. Bir oz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu joyda ko'ngillari g'ashlangan bo'ldi. So'ngra duo qildilar. Shu qadar duo qildilarki, azizlar, qo'llarini osmonga ochib yig'lab duo qilganlarida yelkalaridagi ridolari tushib ketdi. Orqasida turgan Abu Bakr Siddiq hadib yelkasiga ilib, oxiri aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, duoingiz kifoya qiladi. Albatta Alloh sizning duolaringizni qabul qiladi" dedilar. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam ko'zidan yosh oqib, shu kuni Allohdan yordam so'radi. "Agar bugun bizga yordam bermasang", dedi Alloh taolo, "senga ibodat qiladiganlar qolmaydi yer yuzida" degandek gaplarni aytib Allohdan yordam so'radi. Ammo haqiqatda ham Alloh taolo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga o'shunda yordam berdishligini va'da qildi. Sahobalarga bir ajoyib bir uyqu berildi.
Karın ceng buladı ertalap. Lekin Allah ularda kuzunu uzlarga boysunmedi gökle hammasını uklat koydu rahatlantırıp. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselam ham uxladılar. Sonra turib aytdilar ki, müjde buldu, Allah bizi menge haber kıldı. Albatta inşallah bizi yengemiz dediler. Hatta ki, Abu Cehal kayırdı, alamdan utadı, kayırdı, öldürüldü. Hammasının joylarını yürüp kursatıp edilir. Bana bu joyda palancı, bana bu joyda palancı, bana bu joyda palancı buladı deyip aytıp verdiler. Bana şu aytkenleri albatta cengde bulgenliğini kurdu. Bu bir mucize idi. Son Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, hamma sahabalarını mana shu joyda turgizib, ularni jangga hozirlik boshladilar. Hammalari u yerda, demak, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning asosiy maqsadlari Madinaga ularni kirgizmaslik, Madinani himoya qilishlik va shuning bilan birga, demak, o'zlari sahabalar bilan birga dini diyonatni himoya qilishlikdek büyük bir sharafda edi. Qarangki, jangdan oldin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarni hammalarini bir saf turgizishlikka buyurdilar. Saflab turinglar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jangda va namozda saflarni tekiz bo'lishini talab qilardilar. Qo'llarida bir asoga o'xshagan bir cho'p yog'ochi bor edi. Qani mundoq turinglar deyap turib bir sahobani bir oz hanasiga, beliga haligi qo'lidagi yog'och tegib ketdi. U Savod degan sahoba edi. Peygamberimiz Aleyhisselam'da aldılarına gelip, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, uzur, bir narsani sorayman, nima degan edilar? Siz dediler ki, bu dünyaya haqiqatni barpo qilgani kelgan zotsiz. Shunday mi? Ha, shunday. Adolatni barpo qilgani kelgan zotsiz. Hozir siz meni, mana bu yog'ochingiz bilan urib menga azor berdingiz, dedi. Sahobalar hammalari larzaga tushib ketdi. Oldimizda jang turgan bo'lsa, bu birgina cho'pni teyib ketishligini gapiryapti. Ehtimol etdi, kamon o'q tayyor, nayza tayyor, qilich tayyor. Bu nima deyapti o'zi degandek bo'lib ba'zi birlari dahshat u g'azab bilan qaradilar. Lekin Savodga qarab Rasulimiz alayhisolatu vasallam, "Men qasdan qilganim yo'q, nima xohlaysan?" dedi. "Toki men jangga kirishdan oldin menga bergan azoringizni qaytarib, sizni ham shu cho'p bilan urib qo'yayki, qiyomatga qolmasin," dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ket," dedilar-da qora ko'ynaklarini ko'tarib badanlarini ochdilar. "Ur mana," dedilar. Savod yugurib keldi-da cho'kka tushib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni badanlarini o'pib yuzlariga surkay boshladi. Hamma hayron. Savod o'pib yuzini surkab, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sizni urushga kim ham jur'at qilardi? Nega bunday qilding?" deydi. "Oldimizda jang turibdi. Mushriklar ko'pchilik ekan. Men jangdan chiqamanmi, chiqmaymanmi bilmayman. Oxiriga men ushagan, oxiriga tegingan sizning badaningiz bo'lsinki, qiyomatda Alloh menga do'zaxni o'tini harom qilsin," dedi. "Kim Rasulullohni badaniga badani tekkan bo'lsa, u hech qachon do'zaxda kuymas ekan-da. Mana shunday bir ulug' ne'matni qarang. Hatto urush bo'lyapti. Sahobalarning zakiyligini, oxiratni o'ylaganini, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga muhabbatini ko'rib inson lol qolmasdan iloji yo'q. Shu paytda ham haligi qulaylikdan foydalanib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning badanlariga o'zini badanini tekkizib o'pib, "Ilohim, men mavoda o'lsam do'zaxning o'tida kuymaydi," deb shuncha ishonch va muhabbat bilan qilgan bu sahobani harakatiga sahobalarni o'zlaridan yosh oqdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tabassum qilib kuldilar, Savodni haqqiga duo qildilar. Shun bilan jangiga kirishadigan bo'ldi bu Badr bir maydon. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarni turgizib turgan bir paytda u tomonda kofirlar hammasi turibdi. Ularning ichida ular tanimagan Qurayshga dushman bo'lib turgan qabilani bir sardori ko'rinishida ham bir qariya otida 3ta askari bilan kelib, "Jangga kirishinglar, qo'rqmanglar, Muhammad alayhisolamni o'ldiramiz," deb nido qilib baqirib turdi. Ular uni ko'rishib xursand bo'ldi, "Dushman qabilamiz keldi," deb. Lekin aslida u shayton ularning qiyofasida kelgan edi. Iblis jang qilgani kelgan edi. Iblis birdaniga qo'lida qilichini ko'tarib turib qo'rqib ketib, xuddi simob quyilgandek erib orqasiga qochib ketdi. Haligi turgan Abu Jahl va boshqalariga, "Hozir sen biz tomon bo'lib turuvding, nega qochyapsan?" deganda, "Sizlar men ko'rgan narsani ko'rganingizda edi, sizlar ham qochardinglar," deb orqaga qochib ketdi. Chunki u o'sha paytda hech kim ko'rmagan Jabroil alayhisalomni ko'rib qoldi. Jabroil alayhisalom ham u yoqda shayton turgan mahalda, bu yoqqa Mikoil va Isrofil alayhisalom bilan va bir nechtalab farishtalar bilan yordamga kelgan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qo'llariga qumlik toshni olib, Allohdan umid qilib, duo qilib sochdilar. Kofirlarning boshiga bir qum tosh yog'ildi. Badrda ishtirok etgan sahobalar keyinchalik guvohlik berib aytgan ekanlar, "Biz ba'zan hayron qolganmiz. Biz qilich ko'tarmasdan turib yonimizda dushmanni yerga yiqilganini ko'rganmiz," dedi. Bu o'sha farishtalarni birga qilgan janglari edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shuning uchun ham o'shinda qattiq duo qildilar. Sahobalar sadoqat, jasorat ko'rsatdilar va o'sha Badr jangida musulmonlar zafar topdilar.
Abu Cahal va juda ko'pchilik kofirlar, mushriklar o'sha kuni qatl qilindi, olamdan o'tdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ko'p dushmanlardan qutuldi va juda katta zaxira, o'ljalar qo'lga tushib, musulmonlar zafer topib Madinaga qaytadigan bo'ldilar. Albatta bu yerda azizlar yana bir narsani to'g'ri fahmlashimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tarixlarni o'rganar ekanmiz, u zotda sahobalarda hech qachon nafsoniyat uchun yoki bo'lmasa hokimiyat uchun yoki bo'lmasa boshqa biror bir maqsad uchun emas, balki doimo himoya uchun, vatanini, dinini, oilasining himoyasi uchungina mana shunday jasoratga qo'l urishga majbur bo'lganlar va bu albatta Allohning marhamati bilan. Mana shu Badr haqidagi bergan tarixiy kitoblarda buyuk vatandoshimiz Alixon To'rasog'oniy o'zlarini Tarixi Muhammadiya degan kitoblarida ham bir ajoyib bir narsani bergan ekanki, insonda deydilar bu kishi to'rtta narsa bo'lmasa u haqiqiy inson qiyofasida tura olmaydi. Inson uchun, insonda qadri uchun to'rtta narsa kerak bo'ladi deb yozgan ekanlar. Birinchisi uning erki, hurligi. U agar boshqa bir millatni, boshqa bir davlatning qo'lida mustamlaka bo'lib tursa, u odamda haqiqiy baxtli inson deb bo'lmaydi. Ikkinchisi insonning vatani, yurti bo'lishligi kerak. Toki har kim o'z vatanini ona kabi muqaddas sanab, o'z vataniga, o'z bayrog'iga, o'z yurtiga ega bo'lmas ekan, u insonda ham baxtlilik, insoniylik sharafi bo'lmaydi. Keyin uni moli dunyosiga o'zi xo'jayinchilik qilishligi va albatta uni ota-bobolaridan kelgan dini diyonati o'zini erkida bo'lishligi lozim deb aytgan ekanlar. Haqiqatda ham Allohga shukronalar keltirishimiz kerakki, ayni yashayotgan davrimiz mana shu muhabbat qilishimiz, baxtli bo'lishimiz kerak bo'lgan har bir tur baxt deb atalingan ne'matlar bizda alhamdulillah muyassar. Jonajon vatanimiz, jonajon yurtimiz, mola dunyoyimiz, uru erkimiz, dini diyonatimiz qo'limizda bo'lgan, istiqlolga erishgan mustaqil bir yurt, bir vatanda yashar ekanmiz. Sahobalar o'zini yurtini qanday sevgan bo'lsa, o'zini vatanini qanday himoya qilgan bo'lsa, biz ham mana shu jonajon vatanimizni mana shunday sevishimiz, vatanimiz uchun jonimizni berishimiz, vatanimizni ehtiyot qilishlik uchun bori butimizni sarflashimiz, Allohga shukronalar aytib shukr ila yashamoqligimiz lozim bo'ladi. Alloh haq subhanahu va taoloning fazli karami ila musulmonlar Badrdan g'alaba qilganlaridan keyin xursandchilik va shodlik, Allohni bergan ne'matiga shukronalar ila Madinaga qaytar ekan, ayni paytda Makka mukarrama qora bulutlar ichida qoldi. Makka mushriklari, kofirlar Badrda yengilganlarini eshitib, u yerda bir qancha o'zlarining yaqinlarini halok bo'lganini eshitgan Makka mushriklarining hammalari ovozlarini chiqarib dod fig'on qildilar. Ayniqsa Abu Sufyonning ayoli Hind uchun juda og'ir bo'ldi. Uning otasi, uni akasi, uni bir qancha jigarlari olamdan o'tdi. Hamma motam ichida qoldi. Shunda Abu Sufyon butun makkaliklarni chaqirib aytdilarki, hech kim yig'lamasin, hech kim marsiya ham to'qimasin, toki Muhammad alayhisolatu vasallamning izdoshlari bizi bu holatimizdan xursand bo'lmasinlar dedi. Va agar esingizda bo'lsa, o'sha Abu Sufyon olib kelgan karvonda Rasulimiz alayhisolatu vasallam va sahobalardan ehtiyot qilib Makkaga olib kelgan edi. Karvonda shu bo'yicha tijorat karvonini qo'yib qo'ygan Abu Sufyon taklif berdiki, mana shu karvondan tushgan foydani to'laligicha qasos olishga sarflaymiz. Hech kim o'ziga olmaydi dedi. Hamma bunga rozi bo'ldi va odamlarni hammalarini yig'lamaslikka, balki qasos olishga intilishlikka ularni safarbar qildi. Haqiqatda bu ular kutmagan bir holat bo'ldi, chunki ular juda katta askar bilan chiqqan, o'zlariga ishongan, zaif bo'lib turgan, hech qancha ot ulovi yo'q bo'lgan musulmonlarga yutkizib qo'yishligini tasavvur ham qilmagan edilar. Ayni paytda esa bu tomonda, musulmonlar tomonda muhim bir masala hal qilinayotgan edi. Juda ko'p asirlar qo'lga tushgan. Endi u asrlarni taqdirini hal qilishlik borasida bahslar ketyapti. Bu joyda ham islomni bag'ri kengligi, dinimizni kechirimliligi, xususan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ajib bir
inson parvar ekanligi, ilm parvar ekanligini bilib olamiz. Chunki Badrda tushgan asirlarni nima qilamiz degan masala o'rtaga tashlanganda, ba'zi birlari hatto ularni qatl qilishlikka taklif berdilar, ba'zi birlari ularni jarimaga qaytarib sotamiz o'zlariga asirlarni degan takliflarni berdilar, lekin hech kim kutmagan, hech kim o'ylamagan taklifni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilar. U zot aytdilarki, asirlarning ichida agar ilmliklari bo'lsa bitta ilmligi bizni 10 ilmsizimizga ilm o'rgatsa ozod bo'lsin degan taklifni ham berdilar. Bu esa azizlar dinimizda naqadar ilmga bo'lgan katta bir e'tibor va eng nozik bir biz uchun e'tiborlisi asrlar kofir edi, mushrik edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam esa musulmon bo'lgan ilmsizlarga ilm bersin deyaptilar. Qanaqa ilm berish mumkin? Agar dini bo'lganida, islom ilmini bo'lganida aslo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu topshirig'ini bermagan bo'lardilar. Demak, bu yerda ulardan kasb, hunar, dunyo ilmini o'rganishlik e'tiborga olinyapti. Va bu bilan dinimizda mana shunday kasb-i hunarga, ilmi urfonga qanchalik e'tiborlik ekanligini nishonasini ko'rib turibmiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu tavsiyalari ham siz bilan bizni ko'p o'yga tolishga va ehtimolki mana shunday voqealar sabab bo'lib islom olamidan va bizning yurtimizdan Ibn Sinoyu, Al-Xorazimiyu, Ulug'bek mirzolar kabi ulamolar yetishib chiqqan bo'lsalar ajab emas. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni mana shunday ilmga bo'lgan e'tiborlari, ilm haqida gapirgan so'zlari ularga ilhom bergan bo'lsa ajab emas. Demak, Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana shu taklifni ham berdilar. Bu yerda ilmlik bo'lgan johillar, ilmlik bo'lgan mushriklar, demak ilmsiz bo'lgan musulmonlarga dars berishligi bilan ozod bo'lishligini aytdilar. Ana bundan keyin avvalgi aytib o'tgan mavizali suhbatlarimizdan somi bo'lgan siz kim eshitib o'rgangansiz, hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni kuyovlari Abul As ham asir tushib, unga qizlari Zaynab onamiz ham o'zlarini marjonlarini bergan edilar va Rasulimiz alayhisolatu vasallam bu marjonni ko'rib qizlari yuborganligini va asrlar ichida o'zini kuyovi borligini ham bilgan edilar va marjonni qaytarib berib kuyovlarni ozod qilib uni evaziga qizlarini Makkadan Madinaga olib kelib qo'yishligini Abul Osdan iltimos qilganliklari haqida sizlar bilan gaplashgan edik. Mana shu voqealar bo'lib, demak Badrda ko'pchiligi asir bo'lganlar qaytib ketdilar, fidyalar bo'lib berildi. Musulmonlar mana shu holatda hayot kechira boshladilar. U yoqda esa mushriklar qasos o'tida yonar edilar. Kunlar o'tib bordi azizlar. Keyinchalik bir qancha vaqt o'tib, Zulhijja oyi kirib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu oyda Idul Adho, ya'ni qurbon hayiti namoziga chiqdilar, qurbonlik qildilar va hamma uchun katta bayram, shodiyonalar bo'ldi. Hattoki mana shu yilgi birinchi hayit bo'lgan kunlarida Oyisha onamizni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hayitgohga olib chiqib, bir nayzachilar, qilichvozlarni o'yinlarini ham tomosha qildirganliklari to'g'risida tarixchilar bayon qiladilar. Bu ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oilalariga e'tiborli bo'lganligi, oila parvar ekanliklaridan bir nishoni. Aynan mana shu kunlarda, demak, yana bir biz uchun o'ta muhim tarixiy voqealardan bittasi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning suyukli qizlari Fatima onamiz bilan Hazrati Ali radhiyallohu anhuning oila qurishlari bo'ldi. Qarangki, undan avval payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Badrdan tushgan o'ljalardan bir tuyani Hazrati Aliga ham bergan va Hazrati Alida 2 tuya bo'lib qolgan, juda o'zini baxtli sanab mana shu 2 tuyani olib kelib bir joyga bog'lab qo'ygan edi. Afsuski, ichkarida sahobalar, hatto Hazrati Hamza radhiyallohu anhu ham bir hovlida ziyofatda o'tiruvdilar. U paytda hali aroq harom qilinmagan edi. Ular o'sha xamirdan, ya'ni maydan ko'p ichib sarxush bo'lib turgan bir paytda Hazrati Hamza radhiyallohu anhuga birlari kirib, tashqarida 2 tuya turibdi, shuni so'yib bir jigarini qo'g'irib yemaylikmi degan taklifni berganda, ikkala tuyani ham so'yib, uni ichidagi jigarlarini, go'shtlarini maydalab qo'g'irib may bilan ichishlikka qaror qildilar. Holbuki bu narsani mast holatda qilgandilar. Hazrati Ali buni ko'rib yig'lab yubordilar, chunki mana shu 2 tuyasidan boshqa boyligi yo'q edi. Shunga umid qilib, shu orqali ehtimol oila qurishligiga sarflash, to'y xarajatlarini o'ylanib turdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga ko'zlari yoshga to'lib bordilar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, shunaqa bo'ldi, tuyam yotib qoldi, kimdir so'yibdi so'ramasdan dedi.
Rasulimiz alayhissalom kelib qarasalar, amakilari Hamza radhiyallohu anhu ekan, bu kishi mastlikdan hatto o'zini boshqara olmaydigan holatda edi. Mana shunaqa voqealar qayta-qayta bo'lgandan keyin astarlik bilan Alloh taolo xamir ichishlikni man qilgan oyatlarni nozil qilgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning qizlari Fatima onamizga Hazrat Ali sovchi bo'lishligini harakatida bo'ldilar. Undan oldin Hazrat Ali radhiyallohu anhu ga xolalari kelib, Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning qizlari Fatima onamiz katta bo'lib qoldi. Oldalariga ko'p sovchilar kelyapti ekan, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech kimga unamayapti ekanlar. Shuning uchun sizni kutmayaptimikan degan gapni aytdilar. Shu o'rinda bir oz mavzudan chetga chiqaman azizlar. Mana Rasulimiz alayhissalotu vasallam unamayapti ekanlar deganda aslida Rasulimiz alayhissalotu vasallam qizlarini turmushga berishlikda albatta qizlarini roziliklarini so'rardilar. Ajib bir suratda so'rardilar. Bu biz uchun ham ta'lim, qizlarning qanchalik darajada haqqi huquqlari bo'lganligini bilib olishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam uylarida qizlarni alohida bo'lmasi bo'lgan. Hozir bizlarda bitta xonadonda 1-2-3 xona bo'lgan kabi Rasulimiz alayhissalotu vasallamning hujralarida endi faqirlik shunaqa bo'lgan ekan, ularni xonasini devor bilan emas, balki bir kigiz parda bilan ajratilgan. Mana shu pardani u tomoni, demak, qizlarni bo'lmasi bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam agar bir qizlariga sovchi bo'lib kelsa, Rasulimiz alayhissalotu vasallam kirib qizlardan so'rashlik odobini qarang. Qizlarni oldiga kelib, "Palonchi senga sovchi bo'lib ketdi qizim" demas ekanlarda, oldilariga kelib, "Qizim, palonchi seni esladi" deyarkanlar, qarang. Ichkaridan qizlari unga turmushga chiqishlikka norozi bo'lsa, pardani sekin qo'llari bilan chertirkanlar, bir chertib tiqillatib ovoz berarkan, demak bu ichkaridagi qizlarini u yigitga norozi ekanliklarini belgisi bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam chiqib norozi bo'lganliklari uchun uzr aytarkanlar. Agar ichkaridan hech qanday sado bo'lmasa, sukut bo'lsa, demak sukut alomati rizo, demak qizlari rozi bo'lganliklarini bildirarkan. Bu ham biz uchun katta tarbiya azizlar. Albatta qizlarimizni turmushga berishlikda ularni roziliklarini olishlik va ota bilan qizni orasida mana shunday hayo pardasi bilan suhbatlashishlik go'zal bir madaniyat bo'lishligi ham bizga bir ta'lim. Hozirgi kunda ham bu muhim, chunki ayni bir paytda qizlardan ijoza so'ramasdan o'zlari hal qilib qo'yishligi yoki bo'lmasa ijoza so'rashlikda qiz bilan ota o'ta bir-birlarining orasidagi hayo pardasini olib olishligi, bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning odoblariga zidroq ko'rinadi. Shuning uchun biz avvalida ham aytib o'tganmiz, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning hayotlarini o'rganar ekanmiz, albatta u zotning hayotidan o'zimizga namuna olmoqligimiz kerak. Hazrati Ali radhiyallohu anhuga mana shu xabar yetib keldi, ya'ni Rasulimiz alayhissalotu vasallamning xonadoniga ko'p sovchilar borayotganligini, hech kimga rozi bo'lmayotganligini aytdilar. Bu xabarni eshitgandan keyin Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytdilarki, qandoq qilib so'rayman, qandoq qilib payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan qizlarini so'rayman, og'ir-ku bu narsa, dedi. Yo, buni harakatini qiling, kutyapti shekilli siz, deganlardan keyin bordilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning oldiga borib o'tirdilar. Hech narsa gapira olmasdan pastga qarab o'tiribdilar, o'tiribdilar. So'ngra payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam, "Ali, biror gapingiz bormi?" dedilar. "Yo'q" deb yana o'tirdilar. Oxiri mana shu holatni aytganlardan keyin Fatima onamizni eslab kelganliklarini aytganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tabassum qildilar, lekin hech narsa demadilar. Chiqqandan keyin o'zini oldiga kelgan jo'ralariga, "Yaxshi ish bo'lmadi. Hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu gapni gapirdim. Uzot indamadilar" deyodilar jo'ralari. Agar Rasulimiz alayhissalotu vasallam norozi bo'lganlarida o'zlarini norozilik kayfiyatlarini bildirardilar. Balki sizni yaxshilik bilan kutib oldilar, kuting dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Fatima onamizga bu xabarni yetkazdilar. Ala Fatima onamiz rozi bo'lganlardan keyin Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning go'zal qizlari Hazrati Aliga turmushga chiqadigan bo'ldi. Ayni paytda esa biz yuqorida zikr qilgan voqea, o'sha tuyani so'yilishligi Hazrati Aliga juda iqtisodiy qiyinchilik, tanglik olib keldi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Hazrati Aliga qarab, "Qizimga mahriga nima berasan?" dedilar. Shunda Hazrati Ali hech nima qosi yo'qligini, jangga kiyadigan savoti borligini aytdilar. Rasulimiz alayhissalom haligi savotni sotishlikka buyurdilar. Uni darhol xaridor ham chiqdi. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu chiqib 480 dan ziyodroq tangaga sotib oldilar.
Hazreti Osman radıyallahu anh'u Hazreti Ali'den şunu alıp bergenlerden kegin Hazreti Ali biraz yürüdüler. Ya Ali dediler. Toxtatıp Hazreti Osman radıyallahu anh'u. Aldılar gelip ve edip keliyordular. Sizge soğut kop kereyi buladı. Şunun için sizge soğutsuz bu kalışlık dürüst değmez. Bana şu soğutuyuzu alın dediler. Karın ki bu güzel muameleni. Bu masa oşut aytilingen pulda sizge toyga deb berseler ham buladı. Lekin Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın sahabalarını terbiyeleri daima insandı könglini ehtiyat kılgen. Hazreti Ali radıyallahu anh kuduşunaka ehtiyat kılıp soğutlarını satıp alıp özüge agenden kekin endi bu soğut menden sizge hadiye deb berişlikleri kançali ham musulmanlarını güzel birbirlerine mihri akıbatlik buluş gereğiliğini kursatadı. Hazreti Ali radıyallahu anh ona alıp keldiler. Ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onu alıp bir kısmını Hazreti Bilal'e verip kızlarına sağlık selam alıp gelişini yine bir kısmını toyga ve başka haracatlarına sarıflaşlıkla buyurdular. Ve mucaz yine toy kılınıp Fatime anamızını Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Hazreti Ali radıyallahu anh'a nikahla verdiler. Ve şu orunda hammamızda kızık bir soru tuğladı. Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın en sühükli kızları Fatime-i Zahra anamız bu geldiler. Resulümüz aleyhissalatü vesselam bir seferge keseler elbette kızlarını aldı gekirerdiler. Ve daima Fatime anamızını özlerine okşaşlıklarını aitardılar. Fatime bu menin kızım onu hürmet kılıyorlar degen tekliflerini birerdiler. Şimdi sabah tuğuladı. Bana şunday güzel kızı, şunday yakış görgen, muhabbet kıyan kızıya Resulümüz aleyhissalatü vesselam kanaka sep kıyan ikiller. Nima qilgan ekanlar degan savol tug'iladi. Tabi Rasulimiz alayhissalotu vassalam butun dunyoda insoniyatini qila olmagan seplarni qilib qo'yish mumkin edilar. Lekin seplarini xotiramizda borligini hozir sizlarga aytamiz. Fatima onamiz uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam bir suv tashiydigan mesh va bir qo'l tegirmoni, bir cho'mich suv qo'yadigan va xurmo barki to'ldirilgan yostiq va bir yakon dozdan boshqa narsa qilmadilar azizlar. Bütün dünyanı nurga toldirgan zot, cennet ayollarını sayyidesi bugün Fatime anamızga qilingan sepni ko'ring. Lekin bütün kıyamatga çekiladigan ümmet erkekleri, otalari birlashsa ham qilolmaydigan sepni qilib qo'ydilar. Bu sep ma'naviyat sepi edi. Bu ma'rifat sepi edi. Bu taqvo sepi edi. Mana shu tomoniga e'tibor qaratmog'imiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kızlarını mana şu sepini ziyada kılıp verdiler ki Hazreti Ali Karramullah vacık bütün ömür mana şu maneviyat o marifet sepiga tolup gelen ayalı bilen dünyadaki en bahtlik Müslüman erkek olup yaşadılar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam özleri nikahlap koydular Fatime anamız bilen Hazreti Ali radıyallahu anh kud. Ularını ikelelerine nasihat kıldılar. Peşanasına kollarını koyup ularını hakkıge dua kıldılar. Güzel cüftlik barpo bo'ldi. Ve bu namuna ailesi İslam ümmeti için yana bir muallim ailesiga aylandı. Muhterem azizler, ushbu İslam tarihi, Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın tarihini avval aytib o'tganimizdek, juda ham kısqa holatda, muhtasar holatda sizlarga bayon qilib boryapmiz. Shuning uchun ushbu bizning suhbatlarimizni kuzatib turgan boshqa ba'zi bir ahli ilmlar, tarix ustozlarimizdan uzr so'rayman, chunki hayron bo'lmasliklarini iltimos qilaman. Biz juda ham muxtasar holatda aytib ketyapmiz. Katta tarix buni hammamiz aql bilan tushungan holatimiz. Bu Rasulimiz alayhissalotu vasallam tarixlarini 23 yilda ham tugata olmasligimiz aqlga tayin. Shuning uchun eng tarixiy voqealarnigina tanlab biz uchun ibrat olishimiz kerak bo'lgan nuqtalarini olib aytib boryapmiz. O'tgangi suhbatimizda Badr g'azoti haqida gaplashgan edik. Musulmonlarga farishtalar yordamga tushganligini va bu g'alaba Allohning ne'mati bo'lganligi haqida gaplashgan edik. Undan keyin ham yana mana shunday mayda-mayda urushlar bo'lib turdi, tinch bo'lmadilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalar bilan birgalikda dinini, vatanini, yurtini himoya qilishlikda doimgidek fidoilikni namoyon qilib turdilar. Ammo Makka-i Mukarrama tomonda hala-halagacha ularning qalbida Badr uchun qasos olishlik alangasi o'chmadi. 3-chi hijriy sanaga kelganda, oradan qaray 1 yildan ko'proq yoki 1 yil vaqt o'tgandan keyin ular yana kuchaydilar.
Abu Sufyan'da korku payda buldu. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de turuptular. Mekkeliler hiç ilacı yok. Ular savda bilen şugullanadigan halk, müşrikler oşu Medine'den ötüşlikleri bar. Ve ular her ötkende korku bilen ötüşlikleri ve avvalki Badr'deki kasası ularını hiç tinçitmedi. Şundan keyin Abu Sufyan hammalariga e'lon qilib Peygamberimiz Aleyhisselam ve Müslümanlar üstüge yani Medine-i Munavvara'ya uruş kılıç teklifini verdi. Eğer esingizde bolsa Abu Sufyan alıp kelgen kervan hiç kim teymegen halde Darun Nedva'da toplanıp durardı. Abu Sufyan Darun Nedva'da turgan mana şu mallarını hammasını satıp faydasını Müslümanların zararıge işletişlikke kas kıldı. Ve bu teklifini barcha uzunin meslekdaşlarıge aitken de hammaları bunu kollab kuatladı. Ayniqsa bu karardan Abu Sufyan'ın hatını Hind binti Aqaba nihayette xursand bo'lib ketdi. Çünkü o ayolning qalbida shunday bir narsa bor ediki, qanday qilib bo'lsa ham otasini va o'zining jigarlarini, qarindoshlarini, o'chini, qasdini olishlik ichida yonib turar edi. Shuning uchun bu gapdan juda xursand bo'ldi. Bundan xabardor bo'lgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning Makkada yashab qolgan amaklari Abbos ibn Abdul Muttolib bir odamni yollab tezda Rasulimiz alayhi salomga xabarchi yubordilar. Va Madinaliklarni ogoh qilishlik ma'nosida zudlik bilan tayyorgarlik ko'rishlikni makkaliklar, mushriklar juda katta askar bilan qarayib 3000 ta askar to'plaganini va nihoyat darajada yaxshi qurol aslaha bilan jihozlanganligini hammasini xabarini Rasulimiz alayhisalomga yetkazdilar. Bu xabarni payg'ambarimiz alayhisalom eshitar ekan darhol musulmonlarni, ashoblarini, muhojir va ansorlarni yig'ib bu holatdan xabardor qildilar. Nima qilamiz degan mashvaratni o'rtaga tashladilar. Hammalari kelishib, sahobalar to'planib turdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarini takliflari boshqacha edi. Rasulimiz alayhisolam aytdilarki, bular juda ham katta qo'shin bilan kelayotganligini e'tiboridan Madinadan tashqariga chiqmasdan kutib olaylik dedilar. Mana shu Madinada istihkomlar qilaylikda, Madinaga kirganda ularga qarshi hujum qilaylik. Hatto binolarimizni tomlaridan ayollarimiz, bolalarimiz ham bizga yordam beradi. Chunki bular juda dahshatli kelyapti degan taklifda aytdilar. Lekin Hamza radhiyallohu anhu amakilari va bu kishiga o'xshagan jasoratli pahlavon sahobalar, ayniqsa yosh sahobalar hammalari bir bo'lishib, "Yo'q, biz Badrda ishtirok eta olmay qolganlari ayniqsa ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, biz bu go'zal shahrimizga Madina Munavvaraga ularni kirgizmasdan yo'lda tormor qilamiz, ulardan qo'rqmaymiz" degan takliflarni berdilar. Hammalari shu tomon bo'ldi, ammo yoshi ulug'lari, kattalari payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning taklifini qo'llab-quvvatlab turgan edilar. Lekin juda ko'p sahobalar hammalari, ayniqsa amakilari Hamza radhiyallohu anhu ham u tomonga o'tib, o'sha fikr tomonida bo'lib, ularni Madinaga kirgizmasdan yo'lda tormor qilishlik taklifiga o'tganlardan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nochor holda indamasdan o'rnidan turib, mayli deb xonalariga kirib ketdilar. Shundan keyin yoshi ulug' ashoblar ularga sizlar noto'g'ri qildilaring. Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam takliflariga unash kerak edi. Balkim u zot xohlamayotgandir, balkim bu Allohni buyrug'i bilandir. Nega bunda beodoblik qildinglar deganda aytgandan keyin hammalari xijolat bo'lib turuvdilar. Payg'ambarimiz alayhisolam ustilariga jang liboslarini, sovutlarini kiyib chiqdilar. Buni ko'rib haligi sahobalar kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bizni afv qilsinlar, bizni kechirsinlar. Xohlaganlarini, qarorlarini qabul qilaversinlar. Biz shunga rozimiz" dedilar keyin. Bu gapni eshitgandan keyin payg'ambarimiz alayhisolam aytdilarki, "Yo'q" dedilar. "Payg'ambarlar" dedilar. Ya'ni o'zlaridan avvalgi payg'ambarlar ham, o'zlarida ham demak shunaqa qoida bor ekan. Payg'ambarlar niyat qilib ustilariga jang libosini kiygandan keyin endi buni yechib bo'lmaydi, jang bo'lmaguncha dedilar. Endi o'sha qaror, hammamiz tashqariga chiqaylik dedi. Tayyorlanaylik dedilar. Hammasi bunga tayyorgarlik ko'rishib, qancha odam bo'lsa, qancha qodir bo'lsa chiqishlikka harakatini boshladilar. Bu tomonda esa Makka mushriklari bemalol o'zlarini oldilariga, bilasizlar, ular avvalgi janglarda ham joriyalarini, xizmatkorlarini olardilar, lekin bu safar Hind binti Aqaba boshqacharoq ish qildi. Xizmatkor cho'rilarni emas, hamma obro'li askarlarni xotinlarini olib chiqdi. O'zi ham birga chiqdi. Toki aytdiki, "Agar chekinadigan bo'lsak, bizni ham tashlab ketgan bo'ladi" dedi. Xotinlarini tashlab ketmaydi degan ma'noda ayollarni ham birga olib chiqdi, qarang. Ham ruhlantirish ma'nosida, ham mana shunaqa darajada payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga dushman edi. Shunaqa dushmanligi qattiq bo'lganidiki, iloji boricha ayniqsa Hamza radhiyallohu anhu'dan uni otasini o'ldirganligi uchun undan qattiq qasos olishdi niyat qilgan edi. Shuning uchun Jubayr bin Mut'im degan odamni
bir kulu bularıdı. Vahşi degen. Mana şu Vahşi degen isimli kulunu Jubayr bin Mut'im bilen birge Hint binti Aqaba, o şey Hint Abu Sufyan'ın ayoli keliştiler. Eğer Hamza'nı öldürse azat kılıçlıkke ular bitim imzalaştı. Ve Vahşi'ye teklif kıldı ki eğer Hamza radıyallahu anh'u öldürsen sen azatsan degen teklifini verdiler. Vahşi önceden beri ozu azat buluş istekide yürarıdı. Cengde katnaşlık niyeti yok bolsa da lekin ular azat buluşluk için neme teklifini verse razı bulup ozunu naqs akıla bilen aslida şimdi uluğ bu zatke karşı çıkayıp geldiğini unutup razı bulgen idi. Hint manaşularda niyet kılıp şu arzular bilen hammalarını aldılarına koyup küyü kuşuklar, şiirler aitişip, maişetler kılışıp Medine tamamı yürüp geldiler. Bular Zulhulayfa degan joyga kelganda askarlarini tushirib, mana shu joyda demak Makka mushriklari o'zlarini chodirlarini tika boshladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam esa mingta ashoblar bilan chiqib keldilar. Madinadan chiqqandan keyin Shaut degan joyga kelganlarida ularning ichida hammamizga mashhur bo'lgan munofiq Abdulloh ibn Ubay degan munofiq bor edi. U fitna chiqardi. Maqsadi uni urush qilish emas edi. Aslida u o'zini hazaka musulmon qilib yurardi. Mana shu joyda haqiqiy uni basharasi bilinib qoldi. U bahona chiqarib, yosh bolalarning gapiga kirib, tajribali odamlarning gapiga kirmasdan Muhammad sollallohu alayhi vasallam mashaqa chiqdilar. Endi biz nima qilamiz urushib, shuncha katta askarga jonimizni tikib, o'sha kelishgan maslahatiga yurgan yoshlar bilan jang qilaversin deb 300 ta odamini orqaga burib olib ketib qoldi. 1000 tadan 700 ta qoldi, qarang. Ularda esa 3000 ta 3000 ta asker kelyapti. Sahobalar 700 ta qoldi. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda ya va sahobalarning kayfiyatiga qattiq ta'sir qilgan bo'lsa-da, Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularga dalda berib, Alloh haq azza va jalla ularga madad berishini aytib duolar qilib hammalarini dadillantirib turdilar. Shu orada asta-asta yurib kelib, ular demak o'sha Madinai Munavvaradan 7-8 chaqirib chiqqandan keyin chekkadagi bir Uhud tog'i bor, mana shu tog'da oldiga keldilar. Bu tog'ni oldida bo'lganligi uchun bu urush shuning uchun Uhud jangi deb atalinadi, o'sha Uhud tog'ini nomidan aytilgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha Uhud tog'iga kelganlardan keyin askarlariga Uhudni oldiga, ya'ni musulmonlarni orqa tomonida Uhud tog'i qoldi, ular oldinga tushib maydonda o'sha joyga joyladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha joyda ularni hamma musulmonlarni to'plab ularni oldilariga mana shu jangda agar kimki vatanini himoya qilsa bo'ladigan, iymonini himoya qilsa bo'ladigan savoblardan gapirdilar. Shu himoya qilish yo'lida olamdan o'tganlarga jannat va'da qilinganini aytdilar va birdan qo'llariga bir qilichlarini oldilar. O'zlarini qilichlari bor edi. Qilichlarini olib, mana bu qilichini haqqini kim ado qiladi dedi. Shunda bir nechta sahobalar men ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deb qichqirdilar. Ular ichida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bor, yana boshqalari bor. 3 marta qaytardi, ushalasida ham hamma aytdi, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimagadir bergisi kelmadi. Buni haqqini ado qiladigan odam bo'lish kerak dedi. Shunda juda sahobalar ichida pahlavon botirligi bilan qilichvozligi bilan mashhur bo'lgan sahoba Abu Dujona radhiyallohu anhu keldilarda ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu qilichni haqqini ado qilish nima bilan bo'ladi o'zi dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam buni haqqi dedilarki, mana shu qilich bukilib sinib ketguncha jang qilish dedilar. Men ado qilaman bo'lmasa deb Abu Dujona Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qo'lidan shu qilichni oldilar. Qilichni olganlaridan keyin juda mag'rurlanib, kibrlanib kirib ketayotdilar. Orqalaridan payg'ambarimiz alayhisolam aytdilarki, faqat urush oldidangina shunaqa yurish mumkin. Agar boshqa payt bunaqa yurishlik bo'lganda yaxshi emas edi, ya'ni kibriga o'xshab. Ammo bu joyda pahlavonlarcha yursa mayli dedilar. Abu Dujonani qo'llab-quvvatladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Abdulloh ibn Jubayr degan sahoba bilan birgalikda 50 ta sahoba bor edi. Mana shu 50 sahoba eng mashhur mergan kamonchilar edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Abdulloh ibn Jubayr boshliq mana shu 50 ta kamonchini Uhud tog'ini tepasiga olib chiqib qo'ydilar. Yuqorisiga qo'yib aytdilarki, sizlarga topshiriq dedilar. Qarang, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning topshiriqlari. Mana shu tog'dan tushmaysizlar dedi. Biz g'alaba qozonamizmi yoki mag'lub bo'lamizmi, hatto yiqilib qolib marhumlarni yeydigan qushlar kelgan taqdirda ham men aytmagunimcha tog'dan tushmaysizlar dedi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shuni qat'iy aytdilar.
Abdullah ibn Cübeyr razı olup 50 kamançı bilen bana şu joyda kaldılar. Ana bundan keyin jang boshlandilar. Endi albatta bu jang juda katta tafsilotli jang. Buni har birini biz birma-bir sharhlab berishlikka hozir ojizmiz. Qolaversa azizlar, shaxsan men uchun bir ahli ilm domla sifatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda hayotlarini gapirishlikdagi qismlarini ichida eng og'iri mana shu Uhudda gapirish. Chunki bunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam yarador bo'lganlar. Ko'p qiynalganlar. Shuning uchun shaxsan men o'zim to'g'risi mana shu voqealarda aytishlikda ko'p qiynalaman. Shuning uchun ijozatinglar bilan har birini birma-bir aytmaymiz-da, eng o'sha biz uchun zarur bo'lgan holatlarni aytib o'tmoqchiman xolos. Demak, jang boshlandi. Allohning marhamati bilan musulmonlar g'alaba qilyapti. Shunday g'alaba qildi, hammalari kuchli bir ilhomlanib ketdilar. Hattoki haligi Abu Dujona qo'lidagi qilichini haqqini ado qilishlikka shu darajada berilib ketdiki, otni ustida hamma dahshatga tushdi uni ko'rib. Hatto Hind binti Aqabani ham orqasidan quvladi Abu Sufyonning xotinini. U o'yladiki, "Mani hozir ana chopib yuboradi, mana chopib yuboradi" deb. Demak, o'sha ayollariga qadar borib qolishdi-da bular musulmonlar. Lekin Abu Dujona yaqinlashgandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tabarruk qilishlari bir ojiza bir ayol kishini qoni bilan bulg'anmasin dedilar-da, hech narsa qilmasdan orqaga o'girilib ketib qoldi. Hind saqlanib qoldi. Abu Dujona yana jangini boshlab vatanini, yurtini, xususan payg'ambarimiz alayhisolamni himoya qilishlikka qattiq harakat qilib turardilar. Birdan haliga Uhud tog'iga qo'yib qo'ygan 50 kamonchi tepadan ko'rib turibdiki, musulmonlar g'alaba qilyapti, kofirlar chekinyapti, hammasi qochyapti, to's-to'polon g'alaba nashidasi ovozlar eshitilyapti. Kamonchilardan biri aytdiki, "Ketdik, biz ham pastga tushamiz" dedi. Shunda Abdullah ibn Jubayr aytdilarki, "Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam pastga tushmanglar" dedilar. "To'xtab turinglar" deyodilar birlari. Ular hozir g'alaba bilan bo'lib bizni unutib qo'ydilar dedi. Tezroq tushaylik, biz ham ishtirok etaylik, qolaversa o'lja olaylik degan niyatni qarang. Shu niyat bilan orqalariga burilib tushib ketdilar. Abdullah ibn Jubayr qaytarishlariga qaramasdan tushib ketib qoldilar. Mana shu narsa biz uchun ta'lim bo'lish kerak. O'zini rahbarini, xususan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning gapini qilmaslik, insonlarni o'zini ra'yi bilan ish qilishligi, o'z boshlig'i rahbarini aytgan ishini qilmasligi og'ir musibatlarga olib kelar ekan. Aslida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kamonchilarni u yerga qo'yib qo'yishdan ko'zlagan maqsad Xolid ibn Valid bilan Ikrima ibn Abu Jahl narigi tomonda orqa tomonda edi. U kofirlar askarlari. Ular o'sha kamonchilardan qo'rqib kela olmayotdi. Kamonchilar tushgandan keyin ularga yo'l ochilib, ular orqadan bostirib keldilar. Natijada musulmonlar qurshovda qoldi. Orqa tomondan Xolid ibn Valid boshlig'i, Ikrima ibn Abu Jahl boshlig'i askarlar bu yoqdan bostirib keldi. Askarlarining otliqlarini kelayotganini ko'rgan kofirlar ilhomlanib orqaga qaytdilar. Musulmonlar hayron bo'lib qoldilar, o'rtada qolib ketdilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolam shundoq tepaga qaradilar, kamonchilar yo'q. Nihoyatda xafa bo'ldilar, lekin endi kech edi, chunki hamma musulmonlar parokanda bo'lib atrofga chachilib, ularni kofirlarni qurshovida qolib ketdi. Shunaqa qiyin bir holatga kelib qoldiki, hatto hamma u yoq bu yoqqa tarqab turgan bir paytda Ibn Qam'a degan bir odam kelib Mus'ab ibn Umayrni chopib yuborib o'ldirib qo'ydi. Mus'ab ibn Umayrni qo'lida bayrog'i bor edi va uni ko'rib o'yladiki, birdan qichqirib yubordi Ibn Qam'a maydonda, "Men Muhammad sollallohu alayhi vasallamni o'ldirdim" deb baqirib yubordi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'ldirildi degan gapni eshitgandan keyin sahobalar o'zlarini yo'qotib qo'ydilar. Nima qilishlarini bilmay qoldilar. Bir xilgilari qo'rqqanidan hatto qochib ham ketib qoldilar. Nima qilamiz deb. Ammo bir xilgilari kelib, bir-birlariga kelib, "Eshitdingmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tibdilar" dedi. "Ha, eshitdim" deyodi. "Unda biz yashab nima qilamiz?" dedilar. "Yurgin, axir endi bizga bu dunyo haromku" dedilar. O'zlarini jangga urdilar. Mana shunaqa sahobalar fidoilik bilan turibdi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yolg'on o'ldirildi degan gapi hammasini parokanda qilib turdi. Hamza radhiyallohu anhu nihoyatda o'zi arslonlardek jang qilib yurtini, vatanini Rasulimiz alayhisolatu vasallamni himoya qilib turgan bir paytda haligi Jubayr ibn Mut'imni quli Vahshiy kim bilan jang qilmasdan faqat poylab yurib oxiri Hamza radhiyallohu anhuga nayza otdi. Bu nayza otish bo'yicha juda mohir edi. Nayza kelib Hamza radhiyallohu anhuga tegdi va bu zotni qornidan kirib orqasidan chiqib ketdi nayza. Hamza radhiyallohu anhu bor kuchi bilan Vahshiy tomonga intildi-yu, lekin o'sha joyda joni uzilib yiqilib qoldilar. Hamza radhiyallohu anhu shu holatda shahid bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam esa bu tomonda turgan edilar.
yana o'sha kofirlardan birlari kelib Rasulimiz alayhissalotu vasallamga tashlanib payg'ambarimiz alayhissalomni hatto boshlaridagi dubulg'asi aralash qilich tegdi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chuqurga tushib ketib qoldilar. Yerdan ko'tarib chiqdilar, bir tosh kelib Rasulimiz alayhissalotu vasallamni boshlariga tegib dubulg'alariga hatto oldidagi ikki tishlari tushib ham ketdi, qonadi. Mana shunaqa juda qiyin holatda qoldi. Hamma tarqab ketgan. Hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolgan, lekin pahlavon sahobalar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni sevib jonidan fido bo'lgan shunday sahobalar bor ekanki, ular payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni qurshab, atrofini o'rab turdilar. Bulardan bittasi Abu Talha radhiyallohu anhu edi. Abu Talha radhiyallohu anhu kelayotgan kamon o'qini o'zini jismi bilan to'sardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Ey Abu Talha, o'zingni ehtiyot qil" deyishiga qaramasdan jonini fido qilib payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni to'sardilar. Hatto mana shu joyda Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu bor edilar. Bu sahoba juda ham mergan kamonchi edi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga o'tirib, kamonda o'q otib himoya qilib turdilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam kamonda o'qini unga olib berib turdilar. U juda ham mohir otardilar. Hatto